Uyga ketsam ham bo'ladi. Ketdik bo'lmasam. Ha, aytgancha obunachilar bilan salomlashmabman-ku. Barchaga salom sizlar. Men Husan Minecraft, bizning yangigina videomizga xush kelibsizlar. Hozir men, короче, uyimga ozgina daraxt chopgani, mana o'rmonga ozgina daraxt chopgani kelgan edim va o'sha uyimda sovuq bo'lib qoldi ancha, ob-havo ham shunga uyni sal isitib qo'yayin degan holatda olib kelayotgan edim. Tushunmadim. What the fuck? Qishloqlar nimaga yig'ilib turibdi? Nima, yana bir narsa bo'ldimikin? Qani? Qishloqlar, nima bo'ldi? Topdinglar. Mana bu. Opa. What the fuck? Давай, bola, nima tusha? Давай. Aman. Qishloqlar, nima? Nima bo'ldi bu? Tushunmadim. Qishloqlar, nima bu? Bilmadik, o'zimiz ham hayronmiz. Nima? Nima? Qanaqa juda ham katta teshik. Qanaqa bu? Qanaqa teshik bo'ldi? Tushunarsiz. What the fuck? Bu nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Aytib bera olmaysizlarmi? Bilmadik, qandaydir raketa ekan. Raketa? Nima? Raketa? What the fuck? Bo'la, raketa ekan. Qanaqasiga raketa bo'lishi mumkin? Bo'la, bizni qanaqa, qayerdan kelib qoldi? Hayronman. Ekan, вообще g'alati. Ha, mayli. Xo'sh, ha, tushib ko'rsammikin, a? Tushib ko'rishga harakat qilaman. Хорошо. Bo'lmasa men, qishloqlar, tushib ko'raman. Bismillah va hozir. Op! Opa, ay jonim, ah, butun bola, bekor sakrabman. O, qaranglar, shunchalik uzoqdan sakrabman. Ah, butun. Ah, endi tushamiz. Xo'sh, sal yapishganroq ekan, mayli. Sekingina tushib olamiz. Xo'sh. Voy, buni sindirish juda ham qiyin ekan. Mana bu yerda loy blok bor ekan. Oh, what the fuck? Nima? What the fuck? Bu nima bo'ldi? Bola, qaranglar. Kimdir yotibdi. Hozir. Oppaley. Ah, butun. What the? Nima? Odam o'libdi. Nima? Bu yerda odam bor. Tushunmadim. What the fuck? Qonlar izlari. Nima? Bu yerda u o'lgan. Bu odam o'lgan demak. Ha, bola, bu o'libdi. Ha, demak, hozir bu o'lgan bo'lsa, nima bu? Demak, bu raketani bu boshqargan. Ha, nima? Bu nima bo'ldi? Nima? Qanaqadir yashil suyuqlik. Bular batareyka va sandiq. Nima, sandiq bormi? G'alati sandiq. Ochib ko'raymi? Bola, balki bu tuzoq bo'lsa, yo'q. To'g'ri aytyapsan. Tuzoq, aniq bu tuzoq. O'zi, rostdanmi? Menimcha, u o'lgan. Lekin sandiqda balki qandaydir tuzoq bordir. Ha, mayli, tavakkal qilib ochib ko'ramiz. Bismillah. Nima? Iye? Ha, mana ochildi. Va voy, nima? Vau, ko'ringlar, bola. Vau, mana bularni hammasini olib kerak. Chiqaylik. Vau, ha, bola, men buni tuzoq ekan debman, e. Vau, ko'ringlar, mazza-yu navbatdagi. Xo'sh, kiyib olamiz, kiyib olamiz. Mana bu pistoletlarni mana bu yoqqa. Хорошо. Bo'ldi. Mana bu portlatgichni ham olamiz. Ha, qaranglar. Vau. Ovozini eshityapsizlarmi? Mazza, mazza, mazza. Uxlashlarni eshityapsizlar. Vau, mazza. Nima, to'xtab turing. Bu yerda farzand bormidi hali? Ha, buni ko'ringlar, men endi. Vau, bola, men endi Terminatorman, Terminator, ko'ringlar. Terminator. Mening endi ikkinchi atim Terminator 120. Toping. Oho, bola, ko'ringlar. Mazza. Avtomatlar ham kuchli. Vau, ko'ringlar. Vau. Voy. Voy, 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 voy. Voy, portlab ketdi. Voy, sorry. Bekor qildim. Voy, mayli, bizga baribir nima qizig'i bor, to'g'rimi, bola? Baribir bu bizniki emas bo'lsa, qanaqadir raketa qo'nganmi, nima balo. Tushunarsiz. Qanaqadir g'alati raketa. Lekin eng qizig'i men endi tushunarsiz nima bo'ldi? What the fuck? Bolalar? Qanaqadir eshik. Nima? Nima? Yana odam bormi yoki? Bola, yana odam bor, aniq. Xo'sh. Nima? Bu yoqqa kirishga harakat qilaman. Sekin avtomatni olamiz, sekin kiramiz. Eshikni sekin ochaman. Oh, bola, kiramiz. Xo'sh, birinchi oltin olmani yeb olay. Aytgancha oltin olma ham olib olgandim o'zim mana. Va yedim. Let's go, kiramiz endi bola. To'xtab turinglar. Ha, juda har xil tovushlar eshityapman. O'qlarimni tayyorlab olay. Хорошо. O'qlab olamiz. Xo'sh. 1 2 3. What the fuck? Yo'q, yo'q. Bola, mutant zombilar. Yo'q. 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 Ma. O, bola, u eshik yopilib qoldi. Hozir yo'q. Ma. O, eshikni och. Uy, ok, jon. Yo'q. O, zombi qochish kerak. Voy, what the fuck? O'l. O'ldirdim. Хорошо. Sekin eshikni. Yo'q, zombilar to'dasi. Bola, hamma odamlar zombiga aylangan ekan demak. Tezroq o'ldirish kerak. O'q tugadi, o'q tugadi. Ma. Sal qo'lda o'lib ketishimga. Ana bu yerda hali o'shuncha mutant zombilar bor. Bolalar, demak, qanaqadir mutant zombilar. Demak, bu yer qanaqadir laboratoriya bo'lgan. Bunaqada hech qachon yuta olmayman bu mutant zombilarni. Tezroq o'ldirib tashlash kerak. Qaranglar, bola. Ah, yaramaslar, o'qim tugab qoldi. Хорошо, cho'chib tashladim-u. Yana zombilar. Bular qanday uzoqdan urushyapti? Yo'q. Ma, otil. Eshik yopilib qolyapti, yomon. Ma, qishlog'imizni himoya qilaman oxirigacha. Ma. 13-qishloq uchun. O, mana bittasi o'ldi, bittasi o'ldi. Let's go. Mana nihoyat bittasi o'ldi, bolalar. Bittasi o'ldi, bittasi o'ldi. Let's go. O'ldimi? Nima yana qayta tirildi? Bular o'lishadimi o'zi? O'qlash kerak, o'qlash kerak orqaroqqa. Ma. Tezroq ichkariga kirib olamiz. Хорошо, bu yerda yana bitta eshik bor ekan. O'q. O'qam tugab qoldi. Qochish kerak. O'qim tugab qoldi, o'qim tugab qoldi. Tezroq qochish kerak. Oh, sal qoldi, sal qoldi. Avtomatni otamiz shekilli, o'qim qolmabdi. Bir amallaymiz endi. Ma. Eplaymiz. Ma. Ma. Hammangga ma. La'natlar. Eshikni ochamiz. Ma, ikki o'ldi. Ana bo'ldi, uchasini ham o'ldirdim. Bo'ldi, let's go. Uchasi ham o'ldi. Nima yana qayta tirilishyapti? Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, men nima qilaman? Let's go. Tezroq. Tezroq, tezroq. Ot, ot, otmaysanmi? U bittasi o'ldi, bittasi o'ldi. Let's go. Bittasi o'ldi. Yanami? Yana. Ha, yo'q. Otib tasha, otib tasha. Bo'l, tezroq. Ot. Yo'q. Bola, yutdim. Va nihoyat yutdim bularni. Hammasini yutdim. O'zimizni olib olamiz. Uy. Vo, bu nima bo'ldi? Vo, qaranglar. Mazza-yu, qaranglar. Devorga ursa yo'q, to'lqin yerga ekan. Mazza, buni qurilib zo'r menga yoqdi. Menga yoqdi. Juda ham yoqdi. Zo'r yutib oldik. Vo, yanami? Jigarlar, endi nima qilamiz? Yana kirish kerak. Mayli, kiramiz. Bo'lmasam let's go. Bismillah deb bunga ham sekin to'xtab turinglar. Bizda hozircha mana bu va qoldi. 1 Yo'q, bu emas. Mana bu sekin kiramiz. Va nihoyat yutdim, a. Va nihoyat yutdim. Va mana bu g'alati narsalari, buni ichida kriperlar tushadigan narsasi sal ko'proq lekin. Зато nima bo'lsa ham yutdik, bola. Let's go. Va nihoyat yutdim, a. Va nihoyat, bola. Ha, va nihoyat yutdim. Qishlog'imizni saqlab qoldim. Ha, va nihoyat. Agar men bo'lmaganimda qishlog'imiz allaqachon yo'q bo'lib ketgan bo'lardi. Ko'rdinglarmi, bola, men juda ham yaxshi odamman-da, o'zi bilasizlar. Bo'pti, bo'lmasam sizlar men yoqsam bo'ldim. Keyingi videoda ko'rishguncha hammaga xayr. Let's go. Bo'pti. Bunaqasi mana qoldi. Hozir men sizlarga yaxshirog'ini ko'rsataman. Let's go. Ay, yo'q. Let's go.